Assalomu alaykum. Vatanimiz tinchligi yo'lida kunu tun xizmat qilayotgan mart o'g'lonlar haqida hikoya qiluvchi vatanparvar ko'rsatuvi efirda. Til davlat timsoli. Millatning ma'naviy boyligi xalqning tarixidir. Mamlakatimizda joriy yil 21-oktyabrda davlat tilining huquqiy asoslari yaratilganiga 33 yil to'ldi. Dasturimizni O'zbek tili bayrami munosabati bilan Mudofa vazirligi qo'shinlarida tashkil etilgan qator madaniy ma'rifiy tadbirlar tafsilotlari bilan boshlaymiz. Bugun qurolli kuchlar armiya ma'nosida qo'llanilayotgan qo'shin so'zi qo'shin shaklida mo'g'ul tilidan o'zbek tiliga kirib kelgan. Temuriylar davrida 50tadan 100tagacha bo'lgan jangchilar bo'linmasi qo'shin deb yuritilgan. Bobur va Shayboniy xon qo'shinlarida lashkar, askar ma'nosini ifodalashda sipoh, cherik, lashkar terminlari qatorida Mo'g'ulcha navkar so'zi ham faol qo'llanilgan. O'rta Osiyo xalqlarida qalqon atamasi ilk bor 11-12 asrlardagi Qoraxoniylar davrida qalqon shaklida qo'llanilgan. Sakardalarning qalqonlari qimmatbaho toshlar bilan ziynatlangan. Qurol-yaroq so'zining o'zagi qurs so'zi bo'lib, dastlab qurchi shaklida ishlatilgan. 14-chi asrda qurchi muayyan askariy guruhga rahbar etilib, harbiy harakatlarga jo'natilgan. Biz kundalik hayotimizda al, botir, o'g'lon so'zlariga ko'p bor duch kelamiz. Bu so'zlar o'z davrining haqiqiy unvonlari edi. Qut'adg'u bilik asarida Ko'ktur xoqonligida yosh jangchilardan tuzilgan qo'shin o'g'lon nomi bilan atalib, ular 7-10 ming atrofida bo'lgan. Qurolli kuchlar akademiyasida ham o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun munosabati bilan ilmiy amaliy konferensiya o'tkazildi. Tilshunos olimlar, professor o'qituvchilar, oliy o'quv yurtlari talabalari hamda akademiya kursantlari ishtirokidagi tadbirda davlat tili to'g'risidagi qonunning talablari ijrosi, o'zbek tilining davlat tili sifatidagi nufuzi va mavqeini oshirish kabi masalalar tilga olindi. Tilini e'zozlagan xalq xalq bo'lib qoladi. Agar millat yashashni xohlasa, albatta u tiliga e'tibor qarashi kerak bo'ladi. Yuqorida qilingan ma'ruzalarda ham ta'kidlandi, yer yuzida 9 mingdan ortiq til yo'q bo'lib ketgan. Nima sababdan? Millatni e'tiborsizligidan yo'q bo'lib ketgan. O'z g'ururini, shonini himoya qiladigan millat albatta tilini hurmat qiladi. Kelajak avlodni tarbiyalovchi bu asosan matbuot hisoblanadi. Matbuotda kamchiliklar bo'lsa, matbuot nutqida kamchiliklar bo'lsa, bu kelajak avlodda kamchilik bor deganini bildiradi. Quvonarli tarafi shundaki, xalqimiz bunga e'tibor emasligini ko'ryapmiz. Chunki har bitta qilinayotgan xatoliklar xalq tomonidan ko'rsatilyapti, muhokama qilinyapti va albatta buni natijalari bo'ladi degan umiddamiz. Mazkur konferensiyada tilimizning o'tmishi, buguni va kelajagi haqida o'zimning bilimlarimni mustahkamladim va yetarlicha qo'shimcha ma'lumotlarni oldim. Mazkur konferensiyada so'zga chiqqan barcha professor, ustozlar, o'qituvchilar tomonidan tilimizning boy merosi, bugungi kundagi kamchiliklar va ularni bartaraf qilish uchun olib borilayotgan ishlar to'g'risidagi turli ma'ruzalar tinglandi. Men nafaqat vatan posboni, balki mana shu millatning bir vakili sifatida o'zbek tili ravnaqiga o'z hissamni qo'shishim kerakligini angladim. Darhaqiqat, ona tilimiz va milliy adabiyotimizni ulug'lash, uning boy xazinasi tarovati va nafosatini yosh avlod vakillariga yetkazishda bu kabi tadbirlar alohida o'rin tutadi. Va albatta, yoshlarda o'zlikni anglash, yurtga sadoqat tuyg'ularini, yuksak iftixor va fidoyilik fazilatlarini shakllantirish, yuqori malakali har tomonlama yutuq ofitser kadrlarini tayyorlashda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Har bir millatning o'z e'tiqodi, urf-odatlari bo'lganidek, ona tilisi mavjud. O'zbek tili ham millatimizning milliy g'ururi, iftixoridir. Barcha joylardagi kabi Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida ham mazkur sana munosabat bilan ona tilim, jonu dilim nomli ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Unda ishtirok etganlar bilim yurti kursantlari va Chirchiq davlat pedagogika instituti talabalari tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari, badiiy chiqishlardan bahramand bo'ldi. Ona til haqida gap ketar ekan, u har bir insonni qaysi millat yoxud illatga mansubligini anglatuvchi muqaddas xilqatdir. 1989-yil 21-oktyabrda tarix zarvaraqlariga oltin harflar bilan bitildi. Chunki aynan shu kunda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi. Bu siyosiy jarayon jonajon O'zbekistonimizni mustaqillikka erishish yo'lidagi dastlabki odil qadami bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. G'azallar, ruboiylar, o'zbek xalq og'zaki ijodiy laparlarda so'zga boy tilimiz yana bir bor ulug'lanib, buyuk alloma, g'azal navist bobokalonlarimiz, shoir va shoiralarimiz ijodiga nazar solindi.
O'zbek tiliga ehtirom va faxr tuyg'ularini aks ettirgan tadbirlar Toshkent viloyatining Zangiota tumani Mudofa vazirligi Axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida ham bo'lib o'tdi. Unda Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi, Yoshlar ittifoqi hamda Vatanparvar tashkiloti tuman bo'limlari vakillari ishtirok etdi. Tadbirda o'zbek tilining jamiyatimizdagi ahamiyati, ona allasi orqali jon vujudimizga singib ketgani va qalblarda vatanga muhabbat tuyg'ularini jo'sh urdirayotgani, uni asrash millatni asrash ekanligi haqida so'z yuritildi. Shuningdek, kechada tumanning 23-sonli umumiy o'rta ta'lim maktab o'quvchilari tomonidan she'r, qo'shiq va sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Ona tili millat timsolidir. Uni asrash, himoya qilish va nufuzini oshirish davlatning yuksalishi demakdir. Havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligiga qarashli Toshkent shahrida joylashgan harbiy qismlarning birida ham davlat tili qabul qilinganligining 33 yilligi munosabati bilan Til millat gavhari mavzusida ma'naviy ma'rifat tadbir bo'lib o'tdi. Unda so'z olganlar 1000 yillik tarixga ega tilimizning go'zalligi, jozibasi, nutqining ravonligi, yozuv va so'zlashuv jarayonida xatolarga yo'l qo'ymaslik borasida o'z fikr-mulohazalarini bildirib o'tdi. Tadbir Ongida ona tilimizni hurmat qilishga undovchi videorolik namoyishi ham bo'lib o'tdi. 21-oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun munosabati bilan Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida Qadring baland bo'lsin ona tilim shiori ostida zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Unda bilim yurti kursantlari, Milliy gvardiyaning Chirchiq shahrida joylashgan harbiy qismining muddatli harbiy xizmatchilari hamda Chirchiq davlat pedagogika universitetining talabalaridan iborat jamoalar o'zaro bellashdi. Qizg'in bahs munozaralarga boy bo'lgan musobaqada jamoalar til tarixiga oid hamda mantiqiy yo'nalishdagi jami 15 ta savollarga javob topdilar. Yakuniy natijalarga ko'ra, faxrli birinchi o'rinni mezbon jamoa, kursantlar qo'lga kiritdi. O'qituvchilarimiz tomonidan tanlab olinish natijasida men ham shu ishtirokchi bo'lishga hamda jamoa sardori bo'lishga muvaffaqiyatga erishdim. To'g'risini aytsam, bilmagan savollarni va bilgan savollarni ko'rib, o'zim ham hayron qoldim. O'qituvchilarimiz bergan bilimlari bizga shunchalik o'zimizga bo'lgan ishonchimizni oshirdi. Bizning jamoa faxrli birinchi o'rinni egalladi. Bundan ishontirib ayta olamanki, kelajakda boshqa musobaqalarda ham albatta birinchi o'rinni egallab, o'qituvchi va murabbiylarim hamda ota-onamni ishonchini oqlashga va'da berib aytaman. Hazrati Navoiy kuylagan tilim Ulug'bek boburlar so'zlagan tilim. Til benihoya muqaddas va mo'tabar ne'mat. U insonni taraqqiyot bosqichlariga olib chiqqan, ruhiy takomilga boshlagan, tafakkur gulshani darvozalarini ochgan sehrli bir kuch. Xalqimiz azal-azaldan tilimizga muhabbat bilan qaragan, uni e'zozlab ardoqlagan. Shu sabab ajdodlarimizdan qolgan bebaho boylikning vorislari sifatida ona tilimizni asrash, uni boyitish, nufuzini yanada oshirish bizning muqaddas burchimizdir. Biz yosh avlod merosimizni qadrlaylik. Ardoqlaylik va asraylik. O'zbek tili, davlat tili bu bizning turk, o'zbek, turonlar tilimiz. Hujjatimiz, faxrimiz, g'ururimiz. O'zbek tiliga bo'lgan muhabbatni uyg'otish bu bizning burchimiz. O'qituvchilarimiz bunda yosh avlodimizning ongu shouriga singdirishda tinimsiz ishlab kelmoqdamiz. Bayram tadbirida o'quvchi yoshlar yod olgan Alisher Navoiy hamda Zahiriddin Muhammad Bobur ijodidan riboyi hamda g'azallar namoyish etishdi. Bizning maktabimizda Til bayramiga bag'ishlangan bayram tadbiri tashkil etildi va men bu yerda Avloniyning ona til degan she'rini aytib chiqdim. Ey ona til, aziz qadrdonim, iltifoti ruhim, rahmonim, tug'dig'im kundan aylading ulfat. Olguncha ayilma ey jonim. Boshqa millat vakillarining o'zbekcha talaffuzlari barchada katta taassurot qoldirdi. Harbiy xizmatchilarning farzandlari tomonidan ona tilimiz haqidagi she'rlari, ajoyib kuy qo'shiqlari bayram shukuhini yanada oshirdi. Mudofa vazirligi qo'shinlari harbiy qism va muassasalarda muntazam tashkil etilayotgan ochiq eshiklar kuni tadbirlari orqali yoshlar sohada amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan shart-sharoit hamda qulay imkoniyatlar bilan yaqindan tanishmoqda. Bugun harbiylikni sharaf deb bilgan yurt himoyachilarining vatanga bo'lgan sadoqati, muhabbati, mardligi va jasorati unib o'sib kelayotgan kelajak avlod uchun chinakam namuna bo'lmoqda. Termizlik yuzlab o'quvchi yoshlar tashrif buyurgan harbiy qismda ham ana shu jihatlar ko'zga tashlandi. Bu yerda namoyish etilgan qurol aslaha va harbiy texnikalar ko'rgazmasi, yurt himoyachilarining mashg'ulotlar o'tash joylaridagi moddiy o'quv baza, jamoada o'zaro uyushqoqlik va birdamlikni oshirishda muhim o'rin tutuvchi tin bilding musobaqalari ertamiz egalari bir olam taassurot qoldirdi.
Şunu alohida ta'kidlash kerakki, bugungi kunda barcha harbiy qism va muassasalar mana shunday minglab adabiyotlarga boy kutubxonalar bilan ta'minlangan. 21-oktyabr o'zbek tili bayrami munosabati bilan tashkil etilgan sherxonlik kechalari harbiy xizmatchilar va o'quvchilarning kitobni qanchalik sevishini amalda ko'rsatdi. Muhammad Yusufning so'zidir sen sen, Alisher Navoiyning faxridir sen sen. Mendek yosh shoirning shiori sen sen, qadring baland bo'lsin ona Vatanparvarlik ruhi ufurib turgan mart va jasur o'g'lonlar bugun to'g'ri ma'noda yoshlarimiz uchun zamonamiz qahramonlariga aylanmoqda. Bu esa o'z navbatida xalqimiz orasida harbiy xizmat nufuzini oshishiga, jismonan va ma'nan sog'lom, dunyo qarashi keng barkamol yoshlarni shakllanishda muhim rol o'ynaydi. Kunning ikkinchi yarmida shaxmat va shashka musobaqalari ham tashkil etildi. Tadbir davomida faxriylar va yurt himoyachilari bugun dunyo va mintaqamizda kechayotgan notinchliklar, turli harbiy mojarolar xususida so'z yuritdi. Shuningdek, mamlakatimizda olib borilayotgan yangilanish va o'zgarishlar, harbiy xizmatchilarning oila a'zolariga yaratilayotgan keng ko'lamli islohotlar xususida fikr mulohazalar bildirildi. Shu kuni harbiy xizmatchilar va sportchi yoshlarning ko'rgazmali chiqishlari ham namoyish etildi. Xulosa qilib aytganda, bunday o'tkazilayotgan vatanparvarlik tadbirlari xalq va armiya yakdanligini ta'minlash bilan birga yoshlarda mustahkam iroda va yurtga sadoqat tuyg'ularini shakllanishiga, ularni ezgu maqsad yo'lida birlashishiga xizmat qilmoqda. Dasturimiz davom etadi. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugining Termiz garnizonida joylashgan harbiy qismda eng ilg'or batalyon ko'riktalovining respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Unda vatan posbonlari shijoat, martlik va matonat xislatlarini namoyon etgan holda o'z batalyoni shani uchun munosib bellashdi. Hozirgi lavhamiz mazkur tanlov jarayonlari haqida. Batalyon jangovar holda manga yo'l bermas maydon tomonda. Tanlov nizomiga ko'ra har bir okrugdan 4 ta, ya'ni umum qo'shin, maxsus operatsiya kuchlari hamda razvedka batalyonlari, shuningdek, artilleriya divizioni eng ilg'or batalyon ko'rik tanlovida ishtirok etadi. Salom o'rtoqlar! Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugiga qarashli Surxondaryo viloyatida joylashgan harbiy qismlardan tanlangan 4 ta bo'linmalar shaxsiy tarkibi nufuzli musobaqada ishtirok etish uchun saf tortdi. Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlardan tarkib topgan hakamlar hay'ati harbiy xizmatchilardan belgilangan normativlarni qabul qildi. Xususan saf tayyorgarligi bo'yicha shaxsiy tarkibning ustboshi, saf anjomlari ko'zdan kechirilgan bo'lsa, turnikda tortilish, yaqin va uzoq masofaga yugurish kabi shartlar ishtirokchilarning jismoniy imkoniyatlarini chin ma'noda sinovdan o'tkazish imkonini berdi. Harbiy xizmatchilarning nazariy bilimlariga test savollariga javob berish orqali baho berildi. Termiz dala o'quv maydoni. Shartga ko'ra bu yerda yigitlar maxsus yurakdagi to'siqlarni chaqqonlik, abjirlik bilan yengib o'tishga, jamoasi, harbiy qismi, okrug shanini munosib himoya qilish uchun har bir bosqichda yuqori natijalarni ko'rsatishga harakat qildi. Taktik tayyorgarlik topografiya sinovlarida har bir yurt himoyachisi o'z kasbiy mahoratlarini amalda ko'rsatdi. Musobaqaning keyingi kuni to'satdan berilgan yig'in signali bilan boshlandi. Vatan posbonlari yuqori jangovar shaylikka keltirildi va kolonna tartibida Daloqu maydoni tomon marshni amalga oshirdi. Harakat davomida yigitlarning shartli dushman pistirmadan hujum tashkil etganda uni bartaraf etish, zararlangan hududdan talofatsiz o'tish kabi vazifalarni ado etish ham hakamlar hay'ati tomonidan xolisona baholab borildi. Dala o'quv maydoniga yetib kelgan shaxsiy tarkib zudlik bilan belgilangan normativlarni bajarishga kirishdi.
yuqori qo'mondonlik bilan aloqani ta'minlash, hududga mos ravishda joylashish, belgilangan nishonlarni yo'q qilish bo'yicha jangovar rejalarni ishlab chiqarish. Bularning barchasi eng ilg'or batalyon degan nufuzli nomga sazovor bo'lish uchun kurash olib borayotgan ishtirokchilar tomonidan tez va aniq, sifatli bajarildi. Ushbu o'quv joyida jangovar texnikalardan nishonni mo'ljalga olish jarayonlarini kuzatmoqdasiz. Ko'rib turganingizdek, bizning batalyon nufuzli eng ilg'or batalyon ko'rik tanlovida faol ishtirok etmoqda. Hozirda bu yerda jangovar mashinalarida amaliy ochiq mashg'ulotlar amalga oshirilmoqda. Bizning ekipaj shaxs tarkibi jangovar mashinalarda paydo bo'luvchi va harakatlanuvchi nishonlarga qarata harakat davomida va qisqa to'xtab ochiq mashg'ulotlarni amalga oshirdi. Bu nishonlarning hammasini ekipaj shaxs tarkibi yakson qildik va mashqni sifatli va samarali yakunladik. Otish tayyorgarligida shaxsiy tarkib o'zlariga biriktirilgan qurol aslahalardan nishonlarni mo'ljalga olishga harakat qildi. Tayyorgarligi tungi sharoitlarda ham davom etdi. Umuman olganda ushbu bellashuvlar shaxsiy tarkibning soha sirlarini mukammal o'zlashtirishi, jamoada jipslikni, sog'lom raqobat muhitini yaratish, iqtidor va salohiyatini namoyon etish imkonini berayotgani bilan ham ahamiyatli bo'lmoqda. Ko'rik tanlov nizomiga muvofiq barcha okrugdagi ishtirokchilar natijalariga ko'ra g'oliblar aniqlanib, ular 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni arafasida taqdirlanishi rejalashtirilgan. Qo'shinlarda guruh komandirlarining professional tayyorgarligini oshirish hamda ularda yuqori ruhiy, axloqiy va jangovar sifatlarni shakllantirish maqsadida alohida o'quv uslubiy yig'inlar o'tkazib boriladi. Navbatdagi lavhada Markaziy harbiy okrugning Katta Qo'rg'on dala o'quv maydonida artilleriya bo'linmalari harbiy xizmatchilari uchun tashkil etilgan ana shunday yig'in to'g'risida batafsil ma'lumot beramiz. Ma'lumki, nazariy bilimlar amaliyotda sinaladi. Tajribalar ana shu tariqa orttiriladi. Shu bois ham yangi taktik usullar, qurol aslahalarini o'rganish va artilleriya bo'linmalarini zamonaviy janglarda qo'llash bo'yicha ilg'or tajribalarni o'zlashtirish, guruh komandirlarining professional tayyorgarligini oshirish va yuqori ma'naviy, ma'rifiy va jangovar sifatlarni shakllantirishda shu kabi o'quv yig'inlari, amaliy mashg'ulotlarning o'rni beqiyosdir. Tayyor! O'tot! Yig'in davomida artilleriya yo'nalishida zamonaviy jang talablaridan kelib chiqqan holda nishonlarni aniqlash va korrektirovka qilishda uchuvchisiz uchish apparatlaridan foydalanish, guruh komandirlarining taktik va maxsus tayyorgarlik fanlaridan amaliy mashg'ulotlarni tashkillashtirish borasida uslubiy ko'rgazmali mashg'ulotlar o'tkazildi. Jangga! Shuningdek, bo'linmalarda jangovar tayyorgarlik, ilg'or tajriba bo'linmalari jangovar tayyorgarligiga ta'sir qilish bo'yicha nazariy hamda amaliy mashg'ulotlar tashkillashtirildi. Dasturimizni fakt sahifasi orqali davom ettiramiz. Navbat Shahzoda Abdullayevaga. Assalomu alaykum. Fakt sahifasi yana sizlar bilan. Zamonaviy qurolli kuchlarning quruqlikdagi qo'shinlarning asosiy zarba berish kuchi bo'lgan eng qadimgi 3 harbiy bo'limalardan biri bu albatta artilleriya. Jang maydonida unga teng keladigani yo'q. Shu sababli ham artilleriya olovli qalqon, artilleriya urush xudosi deb ham atashadi. Demak, bu sonda sizni shu kabi qiziqarli ma'lumotlar kutmoqda. Artilleriya tarixi uzoq vaqtga borib taqaladi. Qadim zamonda Xitoy, Yevropada tosh otadigan, irg'itadigan mashinalar bo'lgan. Amir Temur qalalarini zabt etishda tosh otadigan ana shunday palaxmonlardan foydalangan.
Otish uchun arablar porxdan foydalana boshlagach, ya'ni 14-asrdan boshlab artilleriya davri boshlandi deyish mumkin. Dastlabki to'plar yog'och taglikka o'rnatilgan temir karna shaklida bo'lib, o'q sifatida temir tosh parchalari ishlatilgan. Keyinroq 15-asrdan to'plar mis va jizdan quyila boshlandi. Zahriddin Muhammad Boburning milliy artilleriyamiz asoschisi sifatidagi faoliyat haqida bilasizmi? Navbatdagi faktimiz aynan shu haqda. Bobur janglarda to'fang mavqeyiga katta e'tibor beradi. U birinchi galda Hind, Pushti va Buluchlarning jang maydonida hali bu aslahaga duch kelishmaganini bilib, undan ruhiy ta'sir vosita sifatida ham foydalanadi. Bajavir jangida uning to'fangchilari shijoat ko'rsatib, g'animni tahlikaga solib qo'yishadi. Bu esa Boburga yanada mukammalroq qurol yaratish g'oyasini beradi va u farangi otish ustida o'ylay boshlaydi. Farangi bugungi ibora bilan aytganda o'qotar to'p bo'lib birinchi marta Bobur tomonidan Hind muhovarasida qo'llanilgan. Bobur o'zining bu yaratuvchanlik faoliyati ixtirosi natijasini Ibrohim Lodini butkul tormor etganda ko'p eslaydi. Artilleriya o'z navbatida dengiz, havo va quruqlikdagi artilleriyaga bo'linadi. Quruqlikdagi artilleriya yer usti, zenit va maxsus artilleriyaga ajratiladi. Yer usti artilleriyasi yerdagi kuchlarga qarshi jang qilish uchun, zenit artilleriyasi esa samolyotlarga va ba'zan yerdagi kuchlarga qarshi o't ochish uchun ishlatiladi. Maxsus artilleriya asosan reaktiv qurollarga qarshi qo'llaniladi. Artilleriya to'plarining kalibrlari 20 dan 400 mm va undan katta, og'irligi bir necha kilogramdan o'nlab va hatto 100 tonnagacha bo'lishi mumkin. Ballistik xususiyatlariga ko'ra esa artilleriya qurollari nishonga to'g'ri otuvchi, ya'ni pushka va qiyalatib otuvchi to'plar, minomyot, gaubitsa va morgilarga ajratiladi. Navbatdagi faktni eshitishga tayyormisiz? Artilleriyaning eng yaxshi soati deya birinchi jahon urushini e'tirof etishadi. Sabab, ushbu mojaroda ko'pgina yo'qotishlar aynan artilleriya otishidan kelib chiqqan. Ushbu urush davrida qurollarning yangi turlari keng qo'llanila boshlandi. Minomyot, zenit artilleriyasining birinchi namunalari paydo bo'ldi. Artilleriyaning ahamiyati 2. jahon urushi davrida yanada kuchaydi. Minomyot va tankga qarshi artilleriyalarning roli sezilarli darajada oshdi. Artilleriya qurollarining yangi turlari, ya'ni raketa va o'ziyurar artilleriya qurollari paydo bo'ldi. Endi o'zimizning artilleriya sohasiga tegishli ma'lumotlarga o'tamiz. Mudofa vazirligi tizimida artilleriya mutaxassislarini tayyorlash, ularning kasbiy ko'nikmalarini yanada oshirish, malakalarini mustahkamlash, yangicha jang olib borish imkoniyatiga ega kadrlarni o'qitish maqsadida Markaziy harbiy okrugining Kattaqo'rg'on dala o'quv maydonida artilleriya mutaxassislarini tayyorlash o'quv markazi faoliyati yo'lga qo'yilgan. Rivojlangan xorij armiyalarining o'qitish tizimi tajribasiga asoslangan mazkur markazda 7 yo'nalishda artilleriya mutaxassislari 2 bosqichda o'qitilmoqda. Buning uchun bu yerda barcha shart-sharoitlar, imkoniyatlar yetarli. Shuningdek, artilleriya bo'limalarining tayyorgarligini rivojlangan davlatlar armiyasining harakatlanish taktikasiga yaqinlashtirish maqsadida Kattaqo'rg'on dala o'quv maydoni hududida artilleriya yo'lagi ham barpo qilingan. Yana bir muhim jihat, Mudofaa vazirligi artilleriya mutaxassislari o'rtasida tayyorgarlik darajasi va jangovar jipsligini yanada oshirish maqsadida "Men g'olib" shiori ostida o'tkazilayotgan eng ilg'or artilleriya hisobi tanlovida yuzlab artilleriyachilar o'z ko'nikma va malakalarini ko'rsatib kelishmoqda. Ko'rib turganingizdek, artilleriyachilarimiz kundan kun rivojlanib, jangovar salohiyatlarini oshirib borishmoqda. Biz vatan himoyasida sobit turgan harbiy xizmatchilarimizga zafar tilab, sahifamizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling. O'tgan hafta ham Mudofaa vazirligi qo'shinlaridagi muhim voqea va hodisalarga boy bo'ldi. Tafsilotlarni navbatdagi xabarlar sahifasi orqali bilib olamiz. Sharqiy harbiy okrug Andijon garizonida joylashgan harbiy qismda Mudofaa vazirligining mas'ul ofitserlari va muddatli harbiy xizmatchilari ishtirokida ochiq muloqot o'tkazildi. Uchrashuv davomida yurt o'g'lonlari va ularning oila a'zolari uchun yaratilgan shart-sharoitlar, shartnoma asosida harbiy xizmatni davom ettirish istagini bildirgan yigitlar qanday imtiyoz va imkoniyatlarga ega bo'lishlari haqida ma'lumotlar berildi. Berilgan takliflar esa alohida inobatga olinib, o'rganib chiqilishi aytildi. Shuningdek, uchrashuv davomida Mudofaa vazirining o'rinbosari tomonidan yoshlarni vatanparvarlik ruhida ularning ma'naviy kamol topishini ta'minlash maqsadida yosh chegarachi, quvnoq startlar, timurbiklar, tumaris malikalari, shunqorlar, yosh deputat tanlovlari-yu men ham askar bo'laman aksiyasi va harbiy qismlarga sayohatlar yanada sifatli o'tkazilishi bo'yicha muhim ko'rsatmalar berildi. Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrug tashkil etilganligiga roppa-rosa 24 yil to'ldi.
Shu vaqt mobaynida okrug uzoq va shonli yo'lni bosib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi umumiy yer maydonining 4dan 1 qismini tashkil etuvchi ushbu maxsus okrug 1998-yilning 13-oktyabr kunida Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga asosan tashkil etildi. Bugungi kunda Buxoro, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida mavjud harbiy qism va muassasalarning barchasi ushbu harbiy okrug tasarrufidadir. Sana munosabati bilan boshqaruv apparatida tantanali tadbir tashkil etildi. Okrug ravnaqiga o'z hissasini qo'shib kelayotgan ofitserlar, serjantlar, qurolli kuchlar xizmatchilari tantanali taqdirlandilar. Taqdirlash marosimidan so'ng mehmonlar okrug shonli tarixi muzeyi bo'ylab sayohat qilishdi. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugining oldinda bajarajak sharafli va mas'uliyatli vazifalarda muvaffaqiyatlar tilaymiz. Mart maydonida sinaladi degan naql bor. Haqiqatan ham men g'olib shior ostida Mudofa vazirligi qo'shinlarida an'anaviy ravishda o'tkazib kelinayotgan eng ilg'or mutaxassis ko'rik-tanlovini ham dala o'quv maydonlaridagi qizg'in jarayonlarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Mazkur musobaqaning Sharqiy harbiy okrug bosqichi ham chinakam mutaxassislarni kashf etdi. Egallangan ko'nikma, tajriba, oshirilgan bilim bularning barchasi o'z ustida ishlash natijasidir. Muddatli harbiy xizmatchilar kasbiy tayyorgarlik bo'yicha o'tkazilgan testlarga javob berish orqali bilim salohiyatlarini sinovdan o'tkazdi. Ko'rik tanlovining asosiy yo'nalishlaridan biri bo'lgan jangovar shaylik bo'yicha yigitlarning tezkorligi, vazifalarni bajarish borasidagi tayyorgarliklariga ham alohida baho berildi. E'tiborlisi, bosqichma-bosqich o'tkazib kelinayotgan ushbu tanlov muddatli harbiy xizmatchilar orasida eng ilg'or nishon oluvchi, eng ilg'or pulemyotchi, eng ilg'or mutaxassis sapyor va bir qator yo'nalishlarda ham har bir ishtirokchi bir-biridan murakkab to'siqlarni bajarib, nimalarga qodir ekanliklarini amalda ko'rsatdi. Murosasiz bahslar so'ngida g'oliblar munosib taqdirlandi. Ma'lumot o'rnida mazkur ko'rik-tanlovning navbatdagi bosqichi Mudofa vazirligi miqyosida bo'lib, unda har bir jamoa o'z okrugi sharafini himoya qiladi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi tizimidagi harbiy qism komandirlarining ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha maslahatchisi, madaniyat markaz boshliqlari orasida eng ilg'orini aniqlash, ish tajribasini ommalashtirish, shuningdek, mazkur soha ahamiyati va nufuzini oshirish. Bu qo'mondonlikda o'tkazilgan eng ilg'or madaniyat markazi boshlig'i tanlovidan ko'zlangan asosiy maqsad hisoblanadi. Ushbu ko'rik tanloviga Toshkent viloyati joylashgan harbiy qismdan tashrif buyurdim. 5 ta shart bo'yicha bellashyapmiz mana hozir. Men o'ylaymanki, albatta bir-birimizga bu tadbirlar asqotadi, bir-birimizdan tajribalar almashamiz, bilmagan bilimlarimizni o'rganib yaxshilarga erishamiz deb o'ylayman. Darhaqiqat, bu kabi tanlovlar madaniyat markazi boshliqlari kasbiy salohiyatlar va ishbilarmonlik faoliyatlarini o'rganish, ularning ishga bo'lgan ijodiy yondashuvi va mahoratini oshirish, o'z faoliyati hamda ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil qilishning yangi innovatsion shakllar va usullarni joriy etish kabi vazifalarni bajaradi. Sharqiy harbiy okrug Farg'ona garnizonida harbiy texnikalarga mavsumiy texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha ko'rgazmali mashg'ulot bo'lib o'tdi. Ta'kidlash kerakki, mazkur tadbirlarda harbiy texnikalarni mavsumiy tayyorlash jarayonidagi xavfsizlik qoidalari va ularni to'g'ri ekspluatatsiya qilish bo'yicha aniq ko'rsatmalar berilib, yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan xato va kamchiliklarni oldini olishga alohida e'tibor qaratildi. Mashg'ulot davomida o'quv nuqta rahbarlari tomonidan texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha yo'riqnoma hamda amaliy jarayonlar tartibi ko'rsatib o'tildi. Chirchiq harbiy prokuraturasi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari Mudofaa vazirligi tizimidagi harbiy qism qo'mondonligi bilan hamkorlikda Toshkent viloyatining Bekobod shahridagi 9-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchi yoshlar va faxriylar ishtirokida 3 avlod uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bunda faxriylar o'sib kelayotgan yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularda halollik sifatlari va sadoqat tuyg'ularini oshirish borasida o'z fikr va mulohazalarini bildirishdi. Uchrashuv so'ngida o'quvchilarning mavzu yuzasidan savollariga atroflicha javob berildi. So'nggi yillarda mamlakatimizda xotin-qizlar huquq manfaatlari va gender tengligini ta'minlash, onalik hamda bolalikni himoya qilish borasida qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan, huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni doirasida Toshkent shahrida joylashgan Mudofaa vazirligi qo'shinlariga qarashli harbiy qism madaniyat markazida davra suhbati tashkil etildi. Unda oilaviy nizolarni kelib chiqishi hamda uning oqibatlari, farzandlar tarbiyasi, insonlarga nisbatan jismoniy va psixologik zo'ravonliklar uchun qonuniy javobgarlik hamda noqonuniy qilmishlarga jazo muqarrarligi to'g'risidagi ma'lumotlar mutaxassislar tomonidan aniq faktlar asosida tushuntirib berildi.
Xabaringiz bor, har yili Mudofaa vazirligi tizimida an'anaviy ravishda eng yaxshi kitobxon oila ko'rik tanlovi o'tkazib kelinadi. Mazkur tanlovning Toshkent harbiy okrug bosqichi okrugning ma'naviyat va ma'rifat markazida ham yuqori ruhda o'tdi. Unda okrug tasarrufidagi barcha garizonlardagi harbiy qism va muassasalardan kelgan oilalar uch shart bo'yicha o'zaro kuch sinashdi. Tanishtiruv, biz kitobxon oilamiz hamda buyuk mutafakkirlar shartlarida ishtirokchilarning bilim va tafakkurlari yana bir bor sinovdan o'tkazildi. Bu jarayonlarni adabiyotshunos, yozuvchi va kitobxon mutaxassislardan iborat hakamlar hayotni baholab bordi. Tanlov yakunida g'olib va sovrindorlar okrug qo'mondonligining diplom hamda qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Harbiy xizmat sharoitida jismoniy tayyorgarlik va sport nafaqat kundalik faoliyat turi, balki qo'shinlar jangovarchiligining asosiy sharti hamdir. Shu bois yurt himoyachilarining jismoniy tayyorgarligiga alohida e'tibor qaratiladi. Xususan, Mudofaa vazirligi qo'shinlari miqyosida har 2 yilda bir marotaba o'tkaziladigan sport ishlari ko'rigi ham harbiy xizmatchilarning har tomonlama chiniqishida, toblanishida muhim o'rin tutmoqda. Yurt posbonlarining jismoniy tayyorgarlik darajasini yanada oshirish, ular o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish maqsadida Mudofaa vazirligi qo'shinlarida sport ishlari ko'rigi o'tkazilib, unga barcha toifadagi harbiy xizmatchilar jalb etiladi. Toshkent harbiy okrugi qo'shinlari tasarrufidagi harbiy qismda mazkur ko'rikning yakuniy 3-chi bosqichi bo'lib o'tdi. Sport ishlari ko'rigi davomida ofitser va serjantlar qisqa va uzoq masofalarga yugurish, turnikda tortilish, majmuaviy to'siqlardan oshib o'tish kabi yo'nalishlarda me'yorlar topshirdi. Mashqlarni bajarish tartibiga ko'ra 1000 va 3000 metrga yugurish sinovlari bir vaqtda boshlanib, start va finish marralari bilan jihozlangan tabiiy joyda o'tkazildi. Mart o'g'lonlarimiz shuningdek, turnikda tortilish va unda ko'tarilib aylanish hamda 100 metr masofaga yugurish mashqlarini ham belgilangan tartibda bajardi. Ta'kidlash joiz, harbiy okrug, birlashmalar va oliy harbiy ta'lim muassasalarining sport ishlari darajasini aniqlash, natijalar samaradorligini oshirishga xizmat qilayotgan bu kabi tadbirlar harbiy xizmatchilarning jismoniy tayyorgarlik darajasini yanada yaxshilab, yuqori ko'rsatkichlarga erishishlariga ko'maklashadi. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligida tinchlik jangchisi musobaqasining qo'mondonlik bosqichi bo'lib o'tdi. Unda jamoalar atlet, professional, mergan, kavaler hamda erudit kabi 5 yo'nalishda o'zaro bahsga kirishdi. Umuman olganda, har bir yo'nalish, har bir shart harbiy xizmatchining kasbiy ko'nikmalarini yanada shakllantirish, jismoniy, ruhiy va siyosiy bilimlarini oshirishga qaratilgan. Mana shu musobaqaning professional bosqichida to'siqli yo'laklardan o'zimga biriktirilgan qurol va o'qdorlar bilan o'tdim. Bu mashg'ulotda biz qatnashishimizdan qo'shnimizni yanada jangovar shayligini yuksaklarga ko'tarish va o'zimizga xizmatimiz davrida kerakli tajribalarni orttirishimizda o'z ko'magini beradi. Bu kabi musobaqalar harbiy xizmat nufuzini oshirishga, yurt himoyachilari o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish hamda vatanga muhabbat, kasbiga sadoqat tuyg'ularini yanada jo'sh urdirishga qaratilgani bilan ham ahamiyatlidir. An'anaga muvofiq, har yili Ichki ishlar vazirligi xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash qo'shinlari harbiy xizmatchilari ishtirokida harbiy sportning ko'p kurash turi bo'yicha qo'mondonlik kubogi o'tkaziladi. Mazkur musobaqa joriy yil ham yuqori saviyada tashkil etilib, unda jamoalar turnikda tortilish, 400 metr masofaga harbiy estafeta, kilometr masofaga anjom aslaha qurol bilan yugurish mashqlarda o'z kuch imkoniyatlarini sinovdan o'tkazdilar. Bu mashqni bajarishdan maqsad harbiy xizmatchilarimizning axloqiy, ruhiy va jismoniy chidamliligini oshirish va guruhning jipsligini oshirish maqsadida amalga oshirilyapti. Jipslik nimalarda namoyon bo'lyapti? Jipslik, guruhning jipsligi 3 kilometr masofani bosib o'tishda, ya'ni finish chizig'idan to start chizig'igacha bo'lgan masofani guruh tarkibida bosib o'tish va to'siqlarni yengib o'tishda guruh shaxsiy tarkibi bir-biriga yordam bergan holatda finishgacha yetib borish mashqlari amalga oshiriladi. Shunda ularning jipsligi yanada takomillashadi. Albatta, mazkur musobaqada ishtirokchilar kuchlilik, chidamlilik, chaqqonlik sifatlari qatorida harbiy amaliy ko'nikmalarini ham oshiradi.
Bu komandan kubugu an-anaga aylanı boldu bizge har yeli bir marotaba koşunumuz bölümeler ortasında bolup ötadi. Bundan ko'zlangan maqsad qo'shinimiz harbiy xizmatchilarining jismoniy va jangovar tayyorgarligini takomillashtirish, o'z kasbiy mahoratlarini yuksaltirish hamda ekstremal sharoitlarda o'ziga berilgan ishonchni, chidamlikni va bardoshligini sinashdan iboratdir. O'tkazilgan mazkur musobaqamizda belgilangan shartlarni bajarishda harbiy xizmatchilarimiz tomonidan bajarilgan shartlar albatta kelgusida o'z xizmat vazifalarini bajarishda va o'zining qo'yilgan majburiyatlarini bajarishda asqotadi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarga qo'mondonlik kubogi, diplom, medal, qimmatbaho sovg'alar va pul mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. Harbiy xizmatga nasib etdi. Uch avlod uchrashuvlari tarix, bugun va kelajakni o'zida mujassam etgan bunday ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni o'tkazish harbiy qism va muassasalarda xayrli an'analardan biriga aylandi. Hozir shu vaqtda Mudofaa vazirligi huzuridagi G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi, Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi hamda O'zbekiston veteran jangchi faxriy va nogironlari birlashmasi hamkorligida Qoraqalpog'iston Respublikasining shahar va tumanlarida 3 avlod uchrashuvlari tashkil etildi. Jumladan Nukus shahrida joylashgan 24-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tgan tadbirda Qurolli kuchlar faxriylari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Mudofaa ishlari boshqarmasi, Vatan tayanchi bolalar va o'smirlar harbiy vatanparvarlik harakati, Mudofaa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashining hududiy bo'linmasi hamda o'quvchi yoshlar ishtirok etdi. Unda yurtimizda keksa avlod vakillariga qaratilayotgan yuksak e'tibor, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, shuningdek keksa va nuroniylarning bosib o'tgan ibratli hayot yo'llarini ertamiz egalariga ibrat va namuna sifatida ko'rsatish borasida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar xususida so'z bordi. Bu kabi tadbirlar Qoraozak tumanidagi 4-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi, shuningdek To'rtko'l tumanidagi 18-chi son ixtisoslashtirilgan davlat umumiy o'rta ta'lim maktablarida ham ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Tadbir doirasida mehmonlar Qoraqalpog'iston Respublikasida keksalik g'ashtini surayotgan 2-chi jahon urushi qatnashchilari holidan xabar oldilar. Ulardan biri Nukus shahrida istiqomat qilayotgan Qadirbay ota Narmanovdir. Mehmonlar tashrifidan boshi osmonga yetgan otaxon yurtimiz tinchligi abadiy bo'lsin deya qo'llarini duoga ochdi. Shundan so'ng mehmonlar To'rtko'l tumanida istiqomat qilayotgan yana bir urush faxriysi Ivan Galinko xonadonida bo'lib, urush yillarida otaxonning boshidan kechirganlari haqida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Qoraozak tumani Do'stnazarov ovul fuqarolar yig'inda yashovchi Genjamurod ota Allaniyazov ham gullagan yoshlik yillarini 2-chi jahon urushida xazon qilgan yurtdoshlarimizdan biridir. Mehmonlar otaxonning xonadonida ham bo'lib uzoq suhbat qurdilar. Ko'tarinki ruhda tashkil etilgan 3 avlod uchrashuvi doirasida Amudaryo tumanining Materyob mahallasida istiqomat qilayotgan 10 nafar farzandning onasi 83 yoshli To'lg'on aya Davletbayeva ham e'tibordan chetda qolmadi. Onaxonning turmush o'rtog'i oliy toifali o'qituvchi Yendirbay ota Davletbayev ushbu tumanning 29-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 40 yildan ortiq tarix fanidan yoshlarga ta'lim berib, bir necha yil rahbar lavozimida faoliyat yuritgan. Hozirda yaqinlari qurshovida umr guzaronlik qilayotgan onaxonning nafaqat farzandlari, balki nabiralari ham bugun qurolli kuchlarimiz saflarida burchiga sadoqat bilan xizmat qilmoqda. Onaxonga O'zbekiston veteran jangchi faxriy va nogironlari birlashmasi tomonidan vafo va sadoqat uchun ko'krak nishoni tantanali ravishda topshirildi. Darhaqiqat, yurtimizda keksa avlod vakillariga ko'rsatilayotgan e'tibor yoshlarni milliy qadriyat va an'analarimizga sodiq qolgan holda tarbiyalashda dasturul amal bo'lib xizmat qiladi. So'nggi yillarda harbiy tibbiyot yo'nalishiga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu albatta harbiy xizmatchilarimizning salomatligini asrash, kezi kelganda ularga sifatli tibbiy yordam ko'rsatishda muhim o'rin tutadi. Joylarda o'tkazilgan o'quv uslubiy yig'inlarda soha mutaxassislarining kasbiy ko'nikmalari yanada oshirilyapti. Jangda tibbiy yordam ko'rsatishning samaradorligi ilk daqiqalarda ko'rsatilgan birinchi to'g'ri test tibbiy yordamga bevosita bog'liq. Shu sabab ham O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi qo'shinlarida har bir harbiy xizmatchining o'ziga va safdoshlariga tibbiy yordam ko'rsatish amallari va uslublarini mukammal bilishiga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Nukus harbiy gospitali qoshida taktik tibbiy tayyorgarlik bo'limi ochilgan bo'lib, taktik medik, paramediklar o'quv dasturi bo'yicha 21 kunlik o'quv kurslari joriy qilingan. Bugungi kunda faoliyatimiz Nukus qo'shin poligoni, Nukus harbiy gospitali bazasida. Bundan tashqari hamkorlikda shoshilinch tez tibbiy yordam Nukus filiali, sud tibbiyot ekspertizasi bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Bunda harbiy xizmatchilar real holatga yaqinlashtirilgan holda tibbiy yordam ko'rsatish chora-tadbirlarini qiziqish bilan o'rganib kelmoqdalar.
Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, ta'lim dasturi yakunida har bir tenglovchi o'zlashtirgan mavzular bo'yicha nazariy va amaliy imtihonlarni topshirishi belgilangan. Bir so'z bilan aytganda, mazkur o'quv kursini tamomlagan harbiy xizmatchi tibbiyot sohasida dastlabki tushunchaga ega bo'lib, har qanday vaziyat va sharoitda o'ziga va o'zgalarga birinchi tez tibbiy yordam bera oladi. Bu so'nggi lavhamiz edi. Sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Xonadoningizdan qut baraka, qalbingizdan xotirjamlik hech qachon arimasin deymiz. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Omon bo'ling.